Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Zarzamin xalqi bizni podpисчиклар mana musofirdan kuzatib turadiganlar. Bugun 17-sentyabr 2025-yil. Mana do'stlar, ish qattiq ketmoqda. Ish avjida deydi-ku. Joylar tekislanyapti. Ko'pchilik xabari yo'q do'stlar. Bu videoni like bosib tarqatib qo'yinglar. Ko'pchilikda xabari yo'q. Kommentariyada yozyapti, bet nima qurilyapti, betga nima bo'lyapti, qayt bet degan savollar bo'lyapti. Do'stlar, bet mana 55-maktabning yonida eski choyxona, maktabcha bor edi, eski zdaniyalar. O mana Tolib polvonni choyxonasining to'g'risida bekka xudo xohlasa yangi katta sportzal binosi quriladi. Zarzamin xalqi uchun kurash bo'ladi, betlarda mana o'rgatish uchun har xil bir karatelar bo'lishi mumkin, mashqlar, voleybolni zal bo'ladi, basketbolni zal bo'ladi. Va Zarzamin xalqi yoshlar kelib bemalol o'ynaydi. Shunaqa katta bir bino qurilyapti, xudo xohlasa. Joylari tekislanyapti. Do'stlar, bu xalq bilan bo'lyapti. Bet xudo xohlasa Zarzamin fondi bilan men ushbu kartani qoldiraman. Zarzamin fondi kartasini qoldiraman do'stlar. Kimda mana atagani bo'lsa, shag'alga, betonga, semenga ataganlari bo'lsa, xudosa bemalol hissangizni qo'shaverasizlar. Men o'tgan safar ham aytdim, sinfdoshlar hammalari yig'ilib mana 50 so'm, 100 so'msa 1 ton, 2 ton sement, shag'allar beradi. Bizga ko'proq shag'al, sement, mana armatur kerak. Shunaqa narsalar kerak. Do'stlar, mana bu yerda musor bo'layotgan joylar bor. Betlar xudo olsa obod bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, Xormay. Yaxshimisiz, tinchmisiz, qandaysiz? Ha, yaxshi. Olyapsizmi? Gap yo'q, yaxshi. Mana videolarni chiqarib turibmiz, xalqqa ko'rsatib turibmiz. Hamma yoq tinch, mana qasar shunday yaxshi olib boryapmanki, o'zim ham xursand. Ha, mana texnikalarni qarang mana. Shunday. Kecha bordi, tapa bugun yo'q. Yo'q. Mana Bekzodjon Qosim akaning o'g'illari tekislash bilan ovora, gap yo'q, boshlari og'rimasin. Yo'q. Mana shu yerga hissa qo'shgan, yordam qilgan barcha yori do'stlarga rahmat. Bet katta bino bo'ladi, bu qishlog'imizda obro'si bo'ladi, obod bo'lsa. Voy jonivar. Mana traktor deshi qanchalik oson. Texnika, vaqvat. Iloyim texnika tagidan shamol o'tsin. Tog'a, videolarni ko'ryapsizmi? Videolarni ko'rdingizmi? Ha, telefonlarni ko'rdim. Videolarni ko'rdingizmi? Gap yo'q, bosh bo'lib turibsiz, boshingiz og'rimasin. Ya Xudoga shukr, alhamdulillah. Qancha maqsaddan bunday ishlar qilaman endi. Ha. Savob ishlar bu. Do'stlar, kommentda chiroyli bir o'zlaringni bir yaxshi so'zlaringni, duolaringni yozib qoldiringlar. Video 2000-3000 ko'riladi, lekin qishlog'imizni poddersha qilib like bosib tarqatib qo'yish kam do'stlar. Shuning uchun
iltimos sizlardan shu bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, shu qishlog'imizni obod uchun bir podдержка qilib, like bosib, videolarga chiroyli bir yoqadan bosh chiqarib, yaxshi bir aktiv bo'laylik shunaqa ishlarga do'stlar. Men sizlarga videoni ko'rsatib boraman Shuhrat TVda mana. Shuhrat TV YouTube kanalida, Instagramda, TikTokda yozsalaring chiqadi. A'zo bo'lib shunaqa yangiliklarni ko'rib turaveringlar. Yangi videolar chiqarib turaman. Mana olimlarga shunda debdi dek. Qo'rqmang. Boshingiz og'rimasin. Mazo bo'ladi. Hamma narsa Boshingiz og'rimasin. Gap yo'q. Mana. Boryapti. Qo'ldan oldi. Ma'lumot keng oxa. Balla o'tgan safar ustilarini, shiferlarini olib turuvdi mana. Hammasini olib saramjon qilgandan keyin mana devorlarni endi traktor buzyapti. Mana bu choyxonani to'g'risiga mana katta zdani tushadi xudo olsa. Ana. Ma'lum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz ma'lum? Xo'rmang, ma'lum tinchmi? Ha, rahmat. Ha, mana sekin. Rahmat, mana shunchalik obod qilyapsizlar. Zarzaminda hamma xalqiga rahmat. Hamma mana shu ishga bosh qo'yganlarga, bosh qo'shganlarga, yugurganlarga hammasiga rahmat. Ballarni duosini oladi. Xudo xohlasa ma'lum, kuch birlikda hammamiz birlashib katta zalda tushiramiz xudo olsa ma'lum. Zarzaminda obro'si bo'ladi. Shunday. Buni qarang, ilk kundan burun o'quvchilarimizga xursandligini ayting. Chiqib konuşayotganda hammalariga ma'lum bika sportzal bo'ladimi? Sportzal bo'ladi. deb balalar xursand. Xudo xohlasa bir ishni boshladik. Shu bir yoqadan bosh chiqarib, mana shu maktabni Ves Zarzaminda bitirgan bitiruvchilariga murojaat qilamiz. Sinfdoshlar hammalari jam bo'lib, bizga ko'proq sement kerak, shag'al kerak. Bir yoqadan bosh chiqarib, mana shu karta raqamlarni qo'yib qo'yamiz, fondkini. Hamma birgalikda qani kuch birligida mana shu obod qilaylik do'stlar. Hammalariga katta rahmat. Iloyim tanijonlari sog' bo'lsin. Hamisha zarzaminimiz obod bo'lsin. Obod bo'lsin. Hammamizga obro'yimiz. Obro'yimiz ha. Yashasin, hammalariga rahmat, hammalaringga rahmat. Iloyim. Mana traktor tekislashyapti. Ha, shunday yaxshi ma'lum, gap yo'q. Katta joy ochilar ekan bitta. Katta joy ekan bunaqa. Ha. Bitta sal kichkinaroq ko'rinib turdi-yu. Bitta tekislasa katta xudosa katta zal tushadi. Talabga javob beradigan katta zal tushadi, do'stlar. Texnikaga gap yo'q lekin. U qaytga tashamoqchi. Mana ke qo'yadi, maydalaydi ular. Ha. Ma'lumot bo'laveradi. Ha, sekin. Yana olib keladi. Voy janob. Yana keladi. Ha. Ay yasha. Olib kelaverasan. Italab ham tashlaydi. Yetalab tashaver. Молодец. Техника есть техника.
O maktab bolalar ham chiqyaptimi? Xudo xolasa ha, bolalarga Turishni yordam berib turishibdimi? ha, chaqirib kelyapman. Bolalar keladi, yordam qilishyapti. Xudo xolasa. Bular hammasi yaxshi. Krasnolik bo'yi hamda. Ha. Do'stlar, bitta xudo xolasa tekislab, tekis qilganimizdan keyin bekka apalavka qo'yiladi, o'sha chertojga qarab apalavka обязательно mana chetlariga polni zalda binoni chetida qanaqa olay bo'lsa hammasi qo'yilib, apalavka katta hashar bo'ladi. Inshaalloh hashar bilan betonni, shag'alni traktor juda ham katta ish qilib beryapti. Rahmat. Begzodga. Bosh og'rimasin. Shu mashinasining tagidan shamol o'tsin traktorning tagidan. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring, hammaga rahmat. Like bosib, shu videoni tarqatib qo'yinglar, Telegramlarda like bosib qo'yinglar do'stlar. Bizning YouTube kanallarimizda turadi, like bossalaring ko'pchilikka tarqaladi.